mahr haqida mulohaza alloh taoloning erlarga nikohda mahr berishni farz qilgani va ayollarga mahr olishni haq qilgani bejiz emas bu amalning to'rt oyat va bir necha hadislar bilan shariatga kiritilishi ham uning ahamiyati qanchalik katta ekanini ko'rsatadi barcha narsalarni hikmat bilan qiladigan zot alloh taoloning bu ishi ham albatta behikmat emas alloh azza vajalla mahrni ayol qizlarning qadrlarini oshirish ularning o'z ota onalari tug'ilib o'sgan oilalarini tashlab yolg'iz o'zi boshqa tarafga borib yangi oila qurishga ko'rsatgan jasoratlarini taqdirlab joriy qilgan o'ziga turmush yo'ldoshi bo'layotgan shaxsdan hali birga bo'lmasdan turib ma'lum miqdorda mulkni qabul qilib olgan kelinda o'ziga bo'lgan ehtirom tuyg'ulari jo'sh uradi ham kelinda ham uning yaqinlarida kuyovga nisbatan ishonch kuchayadi kelajakda kelinning moliyaviy ta'minoti o'z joyida bo'lishiga nikohda ko'zlari yetadi shu boisdan ham kuyov tarafdan himmatsizlikka yo'l qo'yilmasligi uchun mahrni oz belgilab qo'yilgan o'ta oz mahr ila kelinning izzat nafsiga tegmaslik uchun o'n dirhamdan oz mahr bo'lmasligi shariatda ta'kidlangan shu bilan birga mahr berayotgan er ham o'zining erligini oilaning og'irligini zimmasiga olishi lozimligini kelinga mehr muruvvat ko'rsatishi kerakligini oila qurish o'z öz o'zidan bo'laveradigan narsa emasligini anglab yetadi aslini olganda kelinga mahr berish orqali kuyovga bo'lajak oila rahbariga o'zining yaxshi niyatini oilasi va ayoliga molu dunyo sarflashdagi himmatini namoyish qilishga yo'l ochiladi shuning uchun ham mahrning ko'pi chegaralanmagan va uni chegaralashga birovning haqqi ham yo'q bo'lgan alloh taolo niso surasida marhamat qiladi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا وأولارنين برجه بحساب مهر برغم بوسانيس هم أُنْدَنْ هش قَيْتَرِبْ قيتارب آدمين فقهلار آيات كريمان دليل للقلب mahrga har qancha ko'p mol bersa bo'ladi deydilar ulamolarimiz bu mavzuda so'z ketganda hazrati umar ibn xattob roziyallohu anhuning mashhur qissalarini eslatadilar hofiz abu ya'lo sha'biydan u kishi masruhdan rivoyat qiladilar umar ibn hattob roziyallohu anhu xalifalik davrlarida rasululloh sollallohu alayhi vasallamning minbarlariga chiqib ey odamlar ayollarning mahrini juda oshirib yubordingizku rasululloh sollollohu alayhi vasallam va u kishining sahobalari to'rt yuz dirhamdan oshirmas edilar undan ham oz bo'lar edi agar mahrni ziyoda qilish allohga taqvo yoki karamli ish bo'lganida ulardan o'tib keta olmas edingiz hech kimning bir ayolning mahrini to'rt yuz dirhamdan ortiq qilganini bilmayin dedi de, minbardan da minbardan tushdi qurayishlik bir ayol uning yo'lida ko'ndarang chiqib ey mo'minlarning amiri odamlarni ayollarning mahrini to'rt yuz dirhamdan ortiq qilishdan qaytardingmi dedi umar ha dedi ayol alloh qur'onda tushirgan hukmni eshitmaganmiding dedi umar u qanday hukm ekan deb so'radi shunda ayol ollohning va ularning biriga haddan ziyod mahr bergan bo'lsangiz ham degan oyatini eshitmaganmisan dedi umar robbim o'zing kechir odamlar umardan ko'ra faqihroqdirlar dedi da de, qaytib borib yana minbarga chiqdi va ey odamlar men sizlarga ayollarning mahrini to'rt yuz dirhamdan ortiq qilmaslikka amr qilgan edim endi kim o'z molidan qancha xohlasa beraversin umar xato qildi ayol to'g'ri aytdi dedi uylanayotgan vaqtida de ozmi ko'pmi mahrini berib qo'yib ajrashayotganda uni qaytarib olishga urinish musulmon insonga hech to'g'ri kelmaydigan ish ushbu oyatda bu, bu ishni ochiq man etish bilan birga uning hikmati ham bayon qilinib erkaklar vijdonida nozik hissiyotlar qo'zg'atilmoqda qur'oniy ta'birga e'tibor bering a qanday ham hassos qanday ham ta'sirli va qanday ham olursiz axir bir biringizga qovushdingiz va ular sizdan mustahkam ahdi paymon olganlarku nikoh tufayli er xotin nafaqat jisman balki ruhan ham qo'shiladi ularning his tuyg'ulari orzu umidlari vijdonlari sir asrorlari dardu g'amlari baxtu saodatlari barcha barcha narsa qo'shiladi qovushadi islomda nikoh va oila alloh taoloning ismi ila va uning rasulining sunnatlari ila quriladigan muqaddas robita va osyondir ana o'sha qudusiyat hurmati birga o'tizgan hayot hurmati qovushib ketgan narsalar hurmati ajrashganda ham yaxshilik bilan ajralmoq kerak bir vaqtlar rozi bo'lib bergan mahrni o'zi bilan bir yostiqqa bosh qo'yib yashagan ayoldan qaytarib olishga urinish musulmon odamga qolaversa erkak zotiga hech yarashmaydi oyati karimada kelgan ular sizdan mustahkam ahdu paymon olganlarku jumlasidagi ahdi paymonning ma'nosi haqida sufyon savriy yaxshilik bilan tutib turish yoki yaxshilik bilan ajrashish haqidagi ahd deganlar ya rabi ibn anas esa bu nabiy sollallohu alayhi vasallamning siz ularni allohning omonati ila oldingiz va farzlarini allohning kalimasi ila o'zingizga halol etdingiz degan hadislardan iboratdir degan demak mahr avvalo nikohning hurmati qolaversa erkaklarning ayollarga bergan mustahkam ahdi paymonlari belgisidir shuning uchun ham bu ishga alohida e'tibor berish kerak mahr masalasida shariat ko'rsatmasiga amal qilmaslik unda haddan oshish yoki unga nisbatan beparvo bo'lish yaxshi oqibatga olib bormasligini tajriba ko'rsatgan bir vaqtlar odamlar mahrni qalin deb atab olib qizlari uchun katta miqdorda molu dunyo talab qilishgan o'zlari talab qilgan miqdordan kam molga ko'nmaganlar bechora qizlarni bunga dahli ham bo'lmagan ularning qo'liga bu narsadan hech qanday ulush berilmagan shariatning mahr borasidagi ko'rsatmasini buzib haddan oshish oqibatida oila qurish ko'pchilik uchun og'ir mashaqqatga aylangan voyaga yetgan yigit qizlarning oila qurishlari qiyinlashgan jamiyatda qari qiz va qari yigitlarni soni ortib boravergan buning oqibatida jamiyatlar ham yakka shaxslar ham zarar ko'rgan o'sha vaqtdagi bu noxush holatni yoqtirmaganlar qizini sigirni sotganday sotmoqchi bo'lyapti degan iboralarni ishlatishgan ushbu noshar'iy holatni muolaja qilmoqchi bo'lgan ulamolar mahrining ozi yaxshi shiori ostida ma'ruzalar qilganlar tushuntirishlar olib borganlar va boshqa choralar ko'rilgan hozirga kelib yuqoridagiga teskari holat vujudga keldi odamlarning ko'pchiligi mahrni bilmaydi yoki unga ahamiyat bermaydi birgani ahamiyat bergani ham bu ishga oxirgi o'rindagi ishlar kabi nazarda bo'ladi imom domla yarim soat mahrini ahamiyati haqida ma'ruza qilib bo'lgandan keyin bo'lg'usi kuyovdan kelinning mahriga nima ataysiz deb so'rasa uzuk degan javobni eshitadi ba'zida bizlarga boshqa millatlardan meros bo'lib o'tgan o'sha uzukning qimmati eng oz mahrni miqdoridan ham kam bo'ladi hatto ba'zi tushunmagan shaxslarda mahr degani nikoh uzugi bo'lsa kerak degan tasavvur paydo bo'lgan bo'lsa ajab emas kerinlar esa mahr so'rash alloh taolo bergan shar'iy haqlari ekanini tushunmaydilar tushunsalar ham so'rash uchun beodoblikka so'rash ular uchun beodoblikka o'xshab tuyuladi onda sonda mahr so'raganlardan esa kuyov taraf xafa ham bo'ladi shariatni mahr borasidagi ko'rsatmasini buzib farz bo'lgan bu muhim narsaga beparvo bo'lish oqibatida ko'pgina muammolar paydo bo'lmoqda eng yomoni er tarafning oilaning moliyaviy og'irligini ko'tarish va boshqa javobgarliklar borasidagi mas'uliyat hissi yo'qolmoqda nari borsa bir dona nikoh uzugini berib birovning o'n yetti yigirma yil boqib katta qilgan guldek qizini xotin qilib olgan shaxs bo'lgan bo'lmagan narsa uchun uni haydab yangi uylanish payidan bo'lmoqda jazosi bir dona nikoh uzugida deydiganlar yo'q emas oqibatda bitta ikkita bolasi bilan taloq qilingan yosh ayol otasinikiga qaytib borishga majbur bo'lmoqda u yerda esa yana yangi muammolar paydo bo'lishi turgan gap agar o'sha noinsof erkak tuzukroq mahr berib uylanganida edi yana qayta uylanish uchun yetarli miqdorda mahr berish kerakligini his qilganida edi taloq qilishdan oldin o'ylab ko'rar hisob kitob qilar natijada o'zini tiyib olar edi ehtimol shuning uchun bo'lsa kerak vatanimizning avvalgi faqihlari nikoh qilishayotganda birovdan so'ramay netmay kuyovga qarata mahriga bir uy bir dahliz oldida ayvoni bilan va bir sigir buzog'i bilan berish sharti ila falonchini tan mahramlikka qabul qildingizmi deyishga o'tishgan ular o'z vaqtlaridagi sharoitni yaxshi o'rganishgan mabodo ayol kishi taloq qilinadigan bo'lsa ko'chada qolishining tirikchilik o'tkaza olmaydigan darajaga tushib qolishining oldini olishgan mana shu omil erkaklarni ham jilovlab turgan ular xotinlarini taloq qilishdan oldin xotinining mahriga atalgan narsalar oldida ayvoni bilan bir uy bir dahlizni va bo'zog'i bilan bir sigirning hisobini qilishgan biz ham bu masalani bizning dinimiz barcha narsada mo'tadil din ekanini hisobga olib mahrni ham motadil ravishda joriy bo'lishini o'ylab ko'rmog'imiz zarur shariatda mahrning eng ozi qancha ekanini ko'rsatilgani bilan birga ko'pining chegarasi yo'qligi ham ma'lum ammo kelin tarafga mahrning ozi yaxshiligini uqtirish bilan birga kuyov tarafga himmatni baland qilishni aytiladi hech kim hech qachon kelinga mahr so'rasang uyat bo'ladi demagan shuningdek kuyovga nikoh uzugidan ortiqcha mahr bersang gunohkor bo'lasan deyilgan ham emas